Ushbu video darsligimizda savdo sotiq bo'limini ko'rib chiqamiz. Ya'ni xaridorlarga mahsulotlarni sotish, to'lovlarni qabul qilish hamda hisob fakturalarni chiqarish bo'limini ko'rib chiqamiz. Asosiy oynadagi ombor harakati bo'limidan ushbu asosiy ombor bo'limiga kiriladi hamda savdo sotiq bo'limiga o'tiladi. Yangi hujjat ochishlik uchun, ya'ni savdo qilishlik uchun ushbu plus tugmasi orqali yangi hujjat ochamiz. Bunda xaridor tanlanadi. Tartib raqami yoki ismi orqali xaridor tanlanadi. Agar naqd savdo bo'lsa, naqd tanlanadi yoki xaridor, ya'ni doimiy xaridorga savdo qilishlik uchun doimiy xaridor tanlanadi. Qo'shimcha izoh kiritiladi agar zaruriy bo'lsa. Izoh kiritish majburiy emas. Bu zaruriy hollarda qo'shimcha izoh uchun foydalaniladigan joy. Hamda ushbu ma'lumotlar to'g'rilab kiritilgandan so'ng saqlash tugmasi bosiladi. Ushbu chap oynada bizni omborimizdagi bor mahsulotlar narxi hamda qoldiq soni ko'rsatiladi. Bu yerda mahsulotlarni izlab topishlik uchun, ya'ni oson izlab topishlik uchun izlash qatori bor. Izlash qatori orqali oson mahsulotlarni izlab topsak bo'ladi. Masalan, mahsulotimizni istalgan so'zini yoki jumlasini kiritsak kifoya bo'ladi. Unda mahsulotimizni oson topib beradi dastur. Mahsulotimizni savdoga o'tkazishlik uchun tanlangan mahsulot ushbu yashil tugma orqali ham savdoga o'tkazsak bo'ladi. Ya'ni soni kiritiladi hamda narxi belgilanadi. Bu yerda avvaldan belgilangan narx ko'rsatilyapti. Shu holatda saqlashni bossak, biz avvaldan belgilagan narx bo'yicha dastur savdo qiladi yoki narxni qo'lda o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Va saqlash tugmasi bosiladi. Mahsulotlarimizni skanning shtrix-kod orqali ham topishimiz mumkin bo'ladi. Bunda klaviaturadagi bo'luv yoki drop tugmasi bosiladi. Bu sariq oynacha ochilgandan so'ng shtrix-kod yoki o'zimiz bergan tartib raqam orqali mahsulot topishimiz mumkin bo'ladi. Va savdo miqdori kiritiladi hamda saqlash tugmasi bosiladi. O'ng tarafda xato soni kiritilgan yoki o'chirish kerak bo'lgan mahsulotni bu qizil tugma orqali orqaga qaytarishimiz mumkin bo'ladi. Yoki soni xato kiritildi yoki narxini to'g'rilashlik uchun mahsulot tanlanadi hamda ustiga sichqoncha chap tugmasi 2 marta bosilganda o'zgartirish oynasi ochiladi. Bu yerdan sonni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Va qaytadan saqlash tugmasi bosiladi. Ushbu oynada xaridor uchun avvaldan belgilangan narx ochildi. Bundan tashqari o'zimiz o'zgartirsak ham bo'ladi. Ya'ni sotuv narxi 1 yoki sotuv narxi 2 yoki sotuv narxi 3 tanlangan taqdirda ushbu chap oynadagi, ya'ni savdo qilinmagan ombordagi mahsulotlar narxi o'zgaradi. O'ng oynaga o'tkazilgan mahsulotlar narxi avvalgi o'tkazilgan holatida qoladi.
mahsulotimizni faqat so'mda savdo qilishlik uchun ushbu so'm tanlanadi. Agar valyutada savdo qilishlik uchun valyuta tanlanadi. Bunda so'mdagi mahsulotimizni ham ushbu kurs orqali valyutaga o'girib beradi. Ya'ni mana $1.04 bo'lar ekan. Bu kurs orqali hamda mahsulot soni kiritilganda jami narxini valyutada hisoblab beradi. Hamda to'lovlarni qabul qilish ikki xil rejimda mavjud. Ya'ni plus tugmasi orqali bosilganda xaridor so'm qarzi uchun yoki valyuta qarzi uchun xaridor to'lagan to'lov summasi kiritiladi. Va so'mlik qarz uchun naqd pulda, ya'ni so'mda yoki valyutada bersa valyuta tanlanadi. Kartochka, ya'ni kartadan kartaga o'tkazishda ushbu kartochka tanlanadi. Terminal orqali yoki bank orqali surilganda ushbu bank qatori tanlanadi va saqlash tugmasi bosiladi. Agar xaridor so'm qarzi uchun valyuta bergan taqdirda ushbu joyga valyuta summasi kiritiladi va valyuta tanlanganda xaridor so'mlik qarz uchun valyutani ushbu kurs orqali o'zi qarzidan hisoblab qo'yadi, hisoblab beradi. Yoki valyuta qarz uchun tanlanganda summa valyutada kiritildi, qarzdan ham valyutada hisoblab beradi. Yoki so'm qarzi uchun valyutada to'lov qilganda yoki valyuta qarzi uchun so'mda to'lov qilganda ham xuddi shu hisob-kitoblar bo'yicha dastur to'g'ri hisoblab beradi. Dastur to'lovi hamda turi kiritilgandan so'ng saqlash tugmasi bosiladi. Ushbu savdo oynasida ikkinchi to'lovlarni qabul qilish rejimi buning uchun ushbu tugma orqali kiritiladi, ochiladi, ya'ni. Xo'p, bunda dasturdagi savdo jami summasini ko'rsatadi hamda bu yerda bir necha turda ushbu savdo summasini xaridor yopmoqchi bo'lgan taqdirda ushbu joyga masalan so'm qarzi uchun, ya'ni so'mlik mahsulot uchun 1.080.000 so'm jami summani yopyapti. Bu yerda xaridor $50 valyutada to'lov qildi. Bu yerda 1.080.000 so'mdan kurs bo'yicha hisoblangan 625.000 so'mni ayirgan holda 455.000 so'm qoldi. Shuni ko'rsatib beryapti. Hamda kartada ham to'lovni amalga oshirdi. 100.000 so'm. Unda 355.000 so'm to'lov qoldi. Ya'ni ushbu savdo hujjatidagi summani yopishlik uchun. Yana qo'shimcha terminal orqali ham to'lovni amalga oshirdi. Va 205.000 so'm ushbu savdoga yopishlik uchun qoldi hamda ushbu so'm so'z ustiga bosilganda, ya'ni naqd pulda qolganini yozganda 4 xil usulda ushbu savdo summasini xaridor yopgan holatda, ya'ni kalkulyator ishlatish shart bo'lmaydi. Shu holatda dastur o'zi to'la ushbu savdo summadagi jami to'lovlarni hisoblab beradi.
va ushbu oynadagi yangi tugmasini bosilgan taqdirda oldingi savdoni saqlaydi va keyingi savdo uchun xaridor tanlash imkoniyati mavjud bo'ladi. Xaridor ismi, izoh va saqlash tugmasi bosilganda ombordagi mahsulotlar ko'rinadi. Ushbu oynada faqat shtrix kod bilan ishlashlik uchun bu tugmadan foydalanish mumkin bo'ladi. Ya'ni bu tugmani bosganda ombordagi mahsulotlar ko'rinmaydi, ya'ni chap tarafga kirib ketadi, chap tarafga o'tadi. Ya'ni ushbu tugmani qayta bosilganda ombordagi mahsulotlar qoldig'i bilan ko'rinib turadi. Savdo amallarida xuddi shu ko'rinishda bajariladi hamda ushbu savdo hujjati uchun chek chiqarishlik uchun ushbu tugmadan foydalanadi. Bunda hujjatni o'zi avtomatik qulflaydi dastur va ushbu qatorda ko'rsatilgan sot faktura yangi turini o'zi avtomat ekranda ko'rsatmasdan chek apparatidan chiqarib beradi. Ushbu tugmani bosganda ham savdo hujjatini qulflaydi va chek apparatidan ushbu savdo ma'lumotlari haqida chek chiqarib beradi. Va boshqa turlari ham mavjud. Hujjatni qulflagandan so'ng ushbu printer yordamida savdo chekini chiqarishlik uchun ikki taraflama sot faktura hamda yana boshqa turlari mavjud va hisobotlar olishlik mumkin bo'ladi. Kunlik hisobotlar va ularning turlari. Bizga kerakli hisobotlarni tanlab chiqarishlik mumkin bo'ladi. Hamda ushbu oynadan xaridorning 1 oylik qarzdorlik ma'lumotlarini ko'rish mumkin bo'ladi. Xaridor tanlanadi va ushbu qarzdorlik kitobiga bosilganda xaridor oy boshidagi qoldiq qarzi hamda sotilgan mahsulotlar to'lovlari va shu oxiridagi qarzini dastur hisoblab ko'rsatib beradi. Va ushbu oynadan xaridorni to'liq hisobot olish orqali, ya'ni yil boshidan sanani o'zgartirgan holatda biz o'zgartirilgan, ya'ni belgilangan sanadan shu tanlangan sanagacha bo'lgan hisobotlarni Excel ilovasiga yuklab beradi. Qarzdorlik ma'lumotlarini. Bu joyda savdo hujjatini ichidagi mahsulotlari bilan ko'rsatib beradi. Agar savdo hujjatida noaniqlik, ya'ni to'g'rilash kerak bo'lsa, noto'g'ri bir harakat ma'lumot kiritilgan bo'lsa, ushbu qulf ochish tugmasi orqali hujjatni ochib, sichqoncha chap tugmasini 2 marta bosish orqali yoki ushbu tahrirlash tugmasi orqali savdo hujjatini o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi, ichidagi ma'lumotini. Qaytadan savdo hujjati yopiladi. Shu savdo hujjatini o'chirishlik uchun hujjat qulflanmagan taqdirda ushbu tugma orqali o'chirish mumkin bo'ladi. Va ushbu oynada qo'shimcha izlash
qatorlari mavjud bo'lib, bunda xaridorlar yoki agent bo'yicha e, savdo hujjatlarini izlab topishlik mumkin bo'ladi. Hamda yana qo'shimcha ushbu kitob tugmasi orqali kirgan holatda xaridorlarni bitta agentga biriktirilgan jami xaridorlar yoki ularni faoliyat turlari yoki bitta xaridorni jami savdo hujjatlarini ko'rishlik mumkin bo'ladi. Bunda qaysi filtr turini tanlanganda shu filtr oldiga belgi qo'yiladi va filtrlash tugmasi bosiladi. Bu holatda faqat bir kunlik ma'lumotni ko'rish yoki ushbu belgini olgan holatda ro'yxatni yangilash tugmasi bosilganda 1 oylik ushbu xaridorga tegishli bo'lgan savdo hujjatlarini ko'rsatib beradi. Bizda oldingi hujjatlar yo'q bo'lganligi uchun bu joyda hech qanday ma'lumot ko'rinmadi. Ushbu filtrlashni bekor qilishlik uchun yana ushbu kitobga kiriladi hamda belgi o'chiriladi va filtrlash tugmasi bosiladi. Hamda ushbu savdo oynasidan ruxsat etilgan boshqa omborlarga ham o'tishlik mumkin bo'ladi. Har bitta ombordagi savdo hujjatlarini ushbu bo'limlarga o'tib ko'rishlik mumkin bo'ladi.